Siz Leapmotorni qaysi modelini xarid qilishni bilmayapsizmi? Sizlar uchun Leapmotorni barcha yangi texnologiyalari jamlangan C11 Premium crossoverni taklif etamiz. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect match. Hamma uchun mos, katta oilalar uchun yoki do'stlar bilan dam olishga chiqishga yoki uzoq safarlar uchun. Undan tashqari, barcha avtomobillarimiz uchun rasmiy kafolat va servis xizmatlarimiz mavjud. Bizda 30% dan 50% gacha to'lov qilib, 33 oyga foizsiz xarid qilishingiz mumkin. Hammangizni Leapmotor Termiz avtosalonimizda kutib qolamiz. But not his ideas. Happy nation.